navbatdagi avtomobilimiz Gentra mexanika korobka, benzinda hali, bor yo'g'i to'lmay probik. Instagram tarmoqlarida ishimizni kuzatib, o'limizga o'q kirishibdi, ishimiz yoqqanligi uchun. Xo'p, bunga Gem Tools programmamizni benzinga moslab, saksion benzinga moslab, launch control funksiyasi qo'shilgan holatda qilib beryapmiz. Launch control funksiyasi juda kerakli narsa. Buni bilmaganlar uchun yana eslatib o'tamiz. Turgan holatida, birinchi skorda turgan holatida 5,5 mingga qo'yib berganmiz. 5,5 mingdan o'tmaydi. Sibleniyani qo'yib yuborsak, birinchi skorga solib, uzabro top ketadi. Ikkinchi masalasi bu pirdachalarda siltaydi. Lubo Gentra, Gentra Nexus uchlaydi. Ikkinchi kasal pirdachalarda siltaydi. Skorni ikkinchi skorga olganda, uchinchi skorga olganda siltab bo'g'ilib qoladi. O'sha holatlarini oldini olib yo'q qilib beramiz. Bo'g'ilishlari ham, rasvotlari ham ekonom bo'ladi. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilsalar ham, benzinda bo'lsa ham, gazda bo'lsa ham, o'zimiz bitta qo'lda chiqarib beramiz inshaalloh. Hammasi idealniy bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.